Axborot almashinuvi qadimda qoya rasmlari orqali boshlangan. Keyinchalik mixxat yozuvi paydo bo'lib, yozma aloqa rivojlandi. Papirus xabarlarni uzoq masofaga yetkazish imkonini berdi. Elchilar axborot yetkazishning asosiy vositasiga aylandi. O'rta asrlarda qo'lyozmalar ilmning asosiy manbai bo'ldi. Bosmaxona axborot tarqalishini keskin tezlashtirdi. Gazetalar ommaviy axborot vositasiga aylandi. Telegraf birinchi bo'lib xabarni soniyalarda yetkazdi. Telefon ovozni masofadan uzatish imkonini berdi. Radio axborotni butun dunyoga tarqatdi. Televizor xabarlarni ko'rish imkonini yaratdi. Kompyuterlar axborotni tez qayta ishlashni ta'minladi. Hey there! I just heard the good news about the project. Congratulations to the whole team. You guys did amazing work. Bugun esa sun'iy intellekt axborotni global va tezkor almashinmoqda.